79 ming dollardan 2 sotuvli yer maydoniga qurilgan mana shu uylarimizni sotuvga chiqdi. Hozir sizlar bilan birgalikda bittasini proyektini, planirovkalarini hammasini ko'rib chiqamiz. Xo'p, uylarimizdagi kiraverish bu yerda avtomat darvozalar qo'yib beriladi va asosiy eshigi bo'ladi. Uyga kirganimizda bu yerda keng hovli, bitta avtomobil qo'yish uchun joy va bu yerda kichkina bo'lsa ham yashil hudud qoldirilgan. Hovlimizni bu yoq burchagida bitta xona qoldirilgan. Kotelni qo'yishimiz mumkin, bitta hojatxona ham qilib foydalanishimiz mumkin. Xo'p, yer maydoni 11 metr kengligi, 18 metr uzunligida bo'yapti. 2 sotuv. Bino tushgan razmeri bo'lsa 11 metrga, uzunligi 12 metr. 2 qavatli bino umumiy hisobda 250 kvadrat metr kattalikda, 6 ta xona, 3 ta sanuzil va bitta xol va bitta oshxona ham bor. Endi ichkariga kiramiz-da peregarotkalarni, xonalarni joylashuvini ko'ramiz. Uyimizdagi kiraverish kattagina mana shunaqa xol bilan boshlanyapti va kirarkanmizda chap tarafdan birinchi ko'radigan xonamiz bu mehmonlarimiz uchun mo'ljallangan mana shunaqa kattagina mehmonxona bo'ladi. Xol orqali biz bu yerda shinamgina oshxonaga kiramiz. Mana shunaqa ko'rinishda oshxona va uyimizning orqa tarafida kichkina joy qoldirilgan havo aylanishi uchun bu joyimizni bu yerda bitta yotoqxonamizda bor, romi bo'ladi. Mana ichkariga kirib ko'rsatinglar. Va bu yotoqxonamizni bu yoq burchagida bo'lsa, birinchi qavatimiz uchun umumiy yuvinishxona, hojatxonalari bo'ladi. Endi tepaga ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatimizda 4 ta xona bor. O'ng tarafdan boshlaydigan bo'lsak, bu yerda birinchi bolalar yotoqxonasini ko'ramiz va umumiy yuvinishxona, hojatxonalari bo'ladi va shuni yonginasida ikkinchi xona. Endi zinadan chiqqanimizda 4-dagi xonani ko'radigan bo'lsak, bu balkonli katta xonamiz. 3-chi xonamiz bo'ladi va 2-chi sanuzilimiz yuvinish xonasi bo'ladi. Bu yerdan bo'lsa biz 4-chi xonani ko'rishimiz mumkin. Bu uylarimizning manzili 3 qahramon postidan 12 km kirganimizda Sarkey mahallada bo'ladi. Ikkitasi uyi sotilib bo'pti. Tepasida kelib savdolashsangiz, albatta kelishiladigan joylari bo'ladi.